Kerak sizga. Barakami? Pulingizdan mana baraka. 2021 midi, Bahodir? 2021. Qancha yurgan? 70 ming yurgan. 70 mingni toza. Краска si yo'q. Bitta shu holini ko'rsatib qo'ying. Ha? To'ldirib. Ha, mana shu yerda bor ekan. Краска tegizib qo'ygan. Ha, bo'ldi. Запаска lar tushmagan. Qancha, jo'ralar? Bitta. Mitari bor. Holatlari yaxshi. Mana shu o'sha baraka bo'lyapti, xudo xohlasa. O, bilaklarni qildik. Чехол polik. Nech pulga, nech pul qoldi? Ber. Bering shuni. To'rt chekka summa 300 ming so'm. 300 Voy. talashadi. 300 ming so'm, ey, qo'ying. Ey, mana. Qani, to'g'ri qilib qo'yadiganda. Bor, 200 men deb berman, xursand bo'lib bering shuni. Berdingizmi? Labiz labiz. 200 o'taysiz, 200. Mayli deysiz, gelib gelib. Naqmi? Naqmi? Endi 100 ming, 50 ming qo'yib savdo qilyapsizlar. Shuni Bani tushunmayman. 1 milliondan qo'shdik. 1 milliondan qo'shdik, bermadingiz. Endi tushib ketgan. Biz dollardan o'tib kelyapmiz. Bo'ldi, xursand bo'lib bering, haydang. Joyida sanab o'taysiz. Baraka. Naqdan emas. Nech pulga baraka bo'ldi? Hey, haydang. 115 million 300 ming. 200 ming. Ha. Narx emas pul. 115 million 300. Millionga yetmay qoladi. 2 million, 3 million. Chorshanba kuni qo'yishyapti. Ya, iloji bo'lsa, iloji bo'lsa naqd. 115 million 300 ga baraka bo'ldi. 2021 avtomat Cobalt'imiz.